nomli mashhur polvonimiz Ruslan polvon mahkam bo'lay. Qani, olib keting, tashlamang, aylantiring uzoqroq. Aylantiring uzoqroq. Alisha bo'linglar, polvonlar. Qo'sh tuya. Keldi yuqoriga qo'sh tuya. Ana Mirvali polvon mahkam, Mirvali hoji akamiz. Ana ko'tarildi yuqoriga qo'sh tuya. Ana Mirvali hoji aka mahkam bo'lay. Ana keldi yuqoriga qo'sh tuya. Ana mahkam, mahkam, mahkam. Ana halol. Navbatdagi marra, ikkinchi marra solinadi, do'stlar. Borish tuya, qaytish toy. Harakat qilinglar, polvonlar. Yuqori marramizga Toshkent Oxunboboyevdan, aziz do'stlar. Sobirjon akamiz Dubay, ha? Toshkent Oxunboboyevdan Sobirjon akamizni Dubay nomli mashhurlari bilan Toshkent. Barisom akamiz ular mashhur polvonimiz Mirvali hoji akamiz yuqori marramizga qo'sh tuyaga. Qarsak olqishlar, qo'sh tuya. Mirvali hoji akamiz. Toshkent Oxunboboyev Sobirjon akamizning Dubay nomlari bilan Mirvali hoji akamiz birinchi marra yuqorisiga qo'sh tuyaga tashladi. Mana ikkinchi marra solinadi, do'stlar. Bor.